Adabiyot Gulşanı. Assalomu alaykum adabiyotga oshno aziz tinglovchilar. Sizga bo'lgan samimiyat ila eshittirishimizni boshlaymiz. Studiyada boshlovchi Ma'murjon Abdiyev. Bugungi eshittirishimizda zamonaviy o'zbek adabiyotining ko'zga ko'ringan zabardast vakillaridan biri. Sermahsul ijodi, ibratli hayot yo'li bilan o'zini namoyon etgan adib, O'zbekiston xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekov yodiga ehtirom ila ularni xotirlab, milliy adabiyotimiz ramlag'iga qo'shgan hissasi, go'zal asarlari xususida so'z yuritamiz. O'lmas Umarbekov 1934-yilning 25-yanvar sanasida Toshkent shahrida tavallud topgan. O'zi haqida hikoya qilar ekan, sevimli adibimiz shunday xotiralarni yodga olgan edi. Men ham yoshligimda ko'p narsalarga qiziqqanman. Keyinchalik uchuvchilikni orzu qilgan edim. Bog'bon ham bo'lmoqchi bo'lganman. Ammo adabiyot hamma orzularimdan kuchlilik qildi. Shuning uchun bo'lsa kerak, o'rta maktabni tugatganimda hech ikkilanmasdan Toshkent Dorul Fununning filologiya fakultetiga kirdim. Nazarimda adashmagan ekanman. Endi bo'lsa, adabiyotsiz, badiiy ijodsiz hayotimni tasavvur qila olmayman. Ha, uning qalbi lim-molim tuyg'ular bilan so'z san'atiga muhabbat, ijodkorlikka bo'lgan yuksak ishtiyoq bilan to'lgan edi. Shubhasiz, bu uning betakror asarlarida bo'y ko'rsatdi. Shu o'rinda yosh olima, tadqiqotchi Nargiza Bannopova adib O'lmas Umarbekovning sermahsul ijodi. Adabiyotimiz gulshanni boyitgan asarlari xususida mulohaza bildirdi. O'zbekiston xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekov ijodi bugungi kun kitobxonlari, adabiyotshunoslari hamda badiiy ijod olamida qalam tebratayotgan iste'dod egalari uchun qimmatli durdonadir. Yozuvchining hikoyalari, qissalari, dramalari va albatta romanlarida ko'tarilgan mavzular dolzarbligi, hayotiyligi, tarbiyaviyligi, insoniy tuyg'ular yuksak qadrlanganligi bilan yanada ahamiyat kasb etadi. Adibning Oyning oltin o'rog'i, Qaytar dunyo, Bobo yong'oq, Yer yonganda, Qiyomat qarz, Ko'k daftarning siri kabi hikoyalari, Sevgim sevgilim, Kimning tashvishi yo'q, Urush farzandi qissalari, Odam bo'lish qiyin, Fatima va Zuhra romanlari, Qiyomat qarz, Shoshma quyosh, Oqar suv, Sud, komissiya, Kuzning birinchi kuni, Arizasiga ko'ra, Kurort kabi o'nlab dramatik asarlari kitobxonlar va adabiyotshunoslar tomonidan iliq kutib olingan. Fatima va Zuhra romani asosida Muqimi nomidagi musiqali drama teatrida sahnalashtirilgan spektakl ham tomoshabinlarning olqishiga sazovor bo'lgan. Bundan tashqari O'lmas Umarbekov o'zbek she'riyatining go'zal namunasi bo'lgan Bulg'or qo'shiqlari turkumini yaratdi va Bulg'oriya, ya'ni Bolgariya mamlakati hamda uning xalqi hayotini o'z asarida yoritgan xorijiy yozuvchilar uchun ta'sis etilgan Bulg'oriya yozuvchilari uyushmasining maxsus mukofotiga sazovor bo'ladi. O'zbekiston xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekov umrining asosiy qismi salkam 40 yili tinimsiz izlanish, ijod zavqi bilan o'tgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Turli mavzularni qalamga olish bilan u jamiyatdagi turli inson qiyofasini, ularning o'y-xayoli, siyratiyu ruhiyatini mohirona tasvirlashga muvaffaq bo'ldi. Aksar ijod mevalari sahna va kino asarlariga aylanib, yanada ko'proq muxlislarni o'ziga jalb etdi, e'tiroflarga sazovor bo'ldi. O'z davrida o'zbek adabiyotida nisbatan kam uchraydigan konsentrik sujet asosiga qurilgan Fatima va Zuhra romanida istiqlolimizning dastlabki yillarida jamiyatda sobiq Sovet ittifoqi tuzumidan qolib ketgan ba'zi bir chirkin an'analar va mafkuralarga qarshi kurashayotgan insonlar taqdiri qalamga olinganligi bilan ham ahamiyatlidir. Romanda tanlangan mavzu va g'oya
Asar sujet va kompozitsion xususiyatlari, kitobxonga ta'sir ko'lami, olinadigan ma'naviy tarbiya, shuningdek, hozirgi adabiy jarayonda yaratilayotgan asarlar uchun andoza bo'lib xizmat qila oladigan yozuvchi uslubi va detektiv romanning o'ziga xos xususiyatlari, badiiy asar sujetidan foydalanish mahorati albatta bugungi kundagi barcha yosh yozuvchilar hamda adabiyotshunoslar, kitobxonlar uchun qimmatli manba bo'lib xizmat qiladi desak adashmagan bo'lamiz. Adibning talaygina hikoya va qissalari, dramatik asarlari o'zbek o'quvchilari uchun qadrdon. Ulardagi qahramonlar jamiyatning qalbi pok, ilg'or fikrli, ko'rkam faziratlari ustuvor bo'lgan kishilardir. Inchunun O'lmas Umarbekovning o'zi ham barkamol shaxs bo'lishga intilgan ijodkor. Yozuvchi yoyinki nufuzli tashkilotlarning yetakchi va mas'ul lavozimlarida faoliyat yuritishdan qat'i nazar, insoniy xislatlari poktilligi havas qilsa arzirlik edi. Ana shular xususida suhbatdoshimizning fikrlarini tinglaymiz. O'lmas Umarbekov hayot yo'li haqida to'xtaladigan bo'lsak, adib bilan zamondosh bo'lgan ijodkorlarning samimiy, iliq, mehrga to'la fikrlariga duch kelamiz. Yozuvchi shu qadar oliy janob, keng fikr, uyg'oq vijdon va yoniq qalb sohibi bo'lganki, har bir insondan yordami, ko'magini ayamagan. Uning chin ma'noda o'zgalarga o'rnak bo'lishiga arzigulik, insoniy fazilatlari hamda ezgu amallarga bisyor umr yo'li bor edi. Suyukli va sadoqatli turmush o'rtog'i Zuhra Umarbekova suhbatlarining birida O'lmas Umarbekovni insonlarga yaxshilik qilib rohatlanishini xotirlab, quyidagi voqeani eslaydi. U juda oq ko'ngil, rahimdil edi. Har kuni g'arib, kambag'al, yupungina kiyingan yoshi katta sutchi ayol ko'chamizga kelib, sut qatiq sotardi. Er vafot etganligi uchun 4 nafar bolasini o'zi boqishi kerak edi. Shu ayolga bolalarning nufuzli oliygohlariga kirib, ilm olishlariga ko'maklashgan. Ha, chindan ham O'lmas Umarbekov beqiyos yurak egasi edi. Poklik, halollik, kamtarlik, ezgulik uning ismi bilan egiz edi go'yoki. Aynan shuning uchun ham O'zbekiston qahramoni Said Ahmad yozuvchiga insonni badnom qiladigan har qanday harom xarish ishlardan o'zini tiya olgan, bu dunyoga pok kelib, pok ketgan, nurdek tiniq hayot kechirgan deb bejiz ta'rif bermagan edi. Shu o'rinda e'tiboringizga radiomizning oltin visotidan o'rin olgan nodir yozuvni taqdim etsak. Unda O'zbekiston xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekovning o'zlari ajib xotiralarini yodga olib, betakror aktyor Shukur Burxonov bilan ilk uchrashuvlari va aynan ularga atab yozgan Qiyomat qarz asari xususidagi esdaliklarni shunday eslagan edilar. Men Shukur akani birinchi marta bolaligimda ekranda ko'rganman. Kino san'atining klassikasi bo'lib qolgan Tohir va Zuhra kinofilmida Shukur aka Qorabotir rolini o'ynagan edi. Film butun jahonni aylanib chiqdi. Hozir ham bu asarni men hayajonsiz ko'ra olmayman. O'shanda bolaligimda Tohir bilan Zuhrani bir-biridan ajratgan, ne-ne azoblarini boshlariga solgan Qorabotir tushlarimga kirib chiqqan, g'azabga solgan edi. Shu rolni ijro etgan aktyordan ham xafa bo'lgan edim va ixtiyorsiz ravishda shu aktyorni ko'rish, u bilan tanishish ishtiyoqi paydo bo'lgan edi dilimda. Tashkilga o'qishga kirgan yilim universitet drama to'garagiga Shukur aka rahbarlik qilayotganini eshitdim, lekin borgani tortindim. Oradan ko'p vaqt o'tmay Shukur Burxonovning o'zi to'garakka havaskorlar qidirib kursimizga kelib qoldi. Men uni birinchi marta shunda sahnada yoki ekranda emas, shunday ro'paramda ko'rdim. Ilgarigi xafaligimdan asaram qolmadi. Oldimda o'ta muloyim, yirik qora ko'zlarida tabassum o'ynagan, iliq istarali, salobatli odam turardi. Hech kutilmaganda u menga qarab, "Yangi spektakl qo'ymoqchimiz. Yunus Fuchik haqida o'ynaysizmi?" deb qoldi. "Mayli," dedim. 3-4 marta repetitsiyaga bordim, lekin o'ynamadim. Aktyorlik meni qiziqtirmasdi. Shukur akani yaxshi ko'rib qolganimdan, salobati bosganimdan yo'q deya olmagan edim. Shunday qilib, roldan voz kechdim, ammo Shukur aka bilan do'stlashib ketdim. U qatnashgan bironta spektaklni, bironta filmni o'tkazib yuborganim yo'q. Shukur Burxonov yaratgan obrazlar, u qatnashgan teatr va kino asarlari madaniy hayotimizda har doim unutilmas bayram darajasida bo'ladi desam xato emas. Men o'zimni baxtli odamlardan hisoblayman. Shukur akaga atab asar yozdim va shu asarda u bosh rolni o'ynadi. Hamma qo'y ham ko'paymaydi. Seni qo'ylaring ko'paymadi. 400 ta qo'yning egasi
boshqa odam. To'xtang, to'xtang. Bu qanday bo'ldi? Men sizning maqsadingizni tushuna olmay qoldim. Hozir seniki 400 ta bo'ldi deya turdingiz. Endi egasi boshqa odam deysiz. Ha, urushga ketayotib, ikkita qo'y tashlab ketganim rost. Barakalla. Mana endi o'zingga kelding. İkisi koyu taşlap ketkenin raz. O 30 yıldaykigin koyların haram oldu desem ham bular. Lekin Süleyman ata gırram adamlar denmez. Mana 200 son seni hakkın şu. Aramız açık. İstesen barıp koylarını al. Hambakla. Bu yine kızlıydı takın. Kongrak baylar koyken ben. Ota! Yok! Ben senge otayamaz. O şov ötü zil aldın. Beni aldımdan uruşge ketken yegitge otamam. Bu dünya ham, bu dünya ham senge yemez. Dar hakikat, Qiyomat qarz dramasi nihoyatda muvaffaqiyatli asar sifatida dastlab O'zbek Milliy Akademik teatrida rejissor O'zbekiston xalq artisti Rustam Hamidov tomonidan sahnaga qo'yilgan. Keyinchalik taniqli rejissor Hamid Qahramonov uning telespektakl talqinini ham suratga olgan. Undagi Sulaymon ota O'zbekiston xalq artisti zabardast aktyor Shukur Burxonov ijodidagi shoh obrazlardan biri bo'lib qoldi. Xarakter yarata olish uning ruhiyati, ongi va qalbini badiiy ifoda eta olish O'zbekiston xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekov ijod yo'lining eng katta yutug'i sanaladi. Xalqchil va samimiy obrazlar chiza olgan mohir adib haqidagi fikrlarni yosh olima suhbatdoshimiz Nargiza Bannopova davom ettiradi. O'zbekiston xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekovning asarlaridagi qahramonlari ham xuddi o'ziga o'xshaydi. Ya'ni ko'ngli pok, vijdonli, halol, samimiy, odamlarga yaxshilik qilib charchamaydigan obrazlar. Xususan Qiyomat qarz dramasidagi Sulaymon ota, Odam bo'lish qiyin romanidagi professor Tursunali aka, Bobo yong'oq hikoyasidagi G'ulom Qodir ota, Fatima va Zuhra romanidagi Mayor Aliyevlar shular jumlasidandir. O'lmas Umarbekov har bir asar qahramonlarini hayotiy chiqish uchun ularning xarakterlarini, ruhiy holati, his-tuyg'ulari orqali ochib berishga intilgani adibning ijodiy uslubiga xos xususiyatlardan biri deyish mumkin. Turli janrdagi turfa xil obrazlar xuddi yozuvchi kabi kitobxon yurak qavriga kirib boradi. Yoxud xuddi O'lmas Umarbekovning o'zi ham yolg'on, yovuzlik, zulmdan nafratlangani kabi o'quvchi g'azabi va qalb isyoniga duchor bo'ladi. Shu o'rinda ijodkor asarlaridagi ayollar obrazlariga ham alohida to'xtalib o'tish joiz. Sababi O'lmas Umarbekov yaratgan hikoya, drama, qissa, romanlardagi ayollar obrazi kuchli xarakterga ega, sabrli, farosatli, irodali, zehni o'tkir qahramonlardir. Ehtimol yozuvchining ayollarga bo'lgan ehtiromi, samimiy mehri yoki o'z hayotida muhim o'rin tutgan ayollar, onasi, opa-singillari, rafiqasi, qiziga bo'lgan muhabbati va hayrati ayollar obraziga o'zgacha mehr va e'tibor bilan yondoshishga undagan bo'lsa, ne ajab. Qisqa qilib aytganda, iste'dodli yozuvchining asarlaridagi namuna bo'lishga arzigulik ayol obrazlari talaygina. Odam bo'lish qiyin. Fatima va Zuhra kabi romanlar. Qiyomat qarz, shoshma quyosh, oqar suv, sud, komissiya, kuzning birinchi kuni, arizasiga ko'ra, kurort, yer yonganda kabi dramatik asarlar. Shuningdek, ikki soldat haqida qissa. O'zgalarni deb, qalin qorlar bag'ridagi uchrashuv kabi kinofilmlar uchun ssenariylar yozgan O'lmas Umarbekov Respublika radiosida ham faoliyat yuritdi. O'zbek film kinostudiyasiga boshchilik qildi. Shu o'rinda yana suhbatdoshimiz mulohazalarga quloq tutamiz. Yozuvchi asarlarida vaqt tanlamas mavzu va g'oya har qanday davr uchun o'z dolzarbligini yo'qotmaydi. Masalan, Husn hikoyasidagi qalb go'zalligi tarannumi, Qiyomat qarz dramasidagi halollik va birovning haqqidan qo'rqish hissi,
Odam bo'lish qiyin romanidagi yoshlikda qilingan xato va vijdonga qarshi ish qilish oqibatida kelib chiqadigan fojia hamda bir umrlik pushaymonlik azobi. Sevgim sevgilim qissasidagi chin muhabbat bilan yuksak ishonchning inson hayotidagi o'rni va ahamiyati. Mening o'g'il bola jiyanim hikoyasidagi qo'yilgan maqsad yo'lida ortga chekinmaslik jasorati. İkki soldat qissasi hikoyasidagi do'stlik va sadoqat tuyg'ularini hech eskirmas va har bir davr uchun mos mavzu va g'oyalardan iborat deb aytish mumkin. Shu bilan bir qatorda O'lmas Umarbekov har bir ijod mahsuliga sharqona didaktik uslubni shu qadar mahorat bilan singdirib borganki, natijada har bir kitobxon ma'naviyati yuksalishi uchun qilingan katta mehnat besamar ketmagan. Chin insoniy fazilatlar sohibi, qalbi mehrga limmolim bo'lgan buyuk iste'dod egasi O'lmas Umarbekovning adabiy merosi o'zbek kitobxonlari uchun bebaho xazina hisoblanadi. Uning bosib o'tgan sharafli hayot yo'li, yozgan asarlari ismi kabi o'lmasdir. Ijodiy merosi rang-barang sanalmish O'lmas Umarbekov bugunga qadar tadqiqotlarga, ilmiy izlanishlarga asos sifatida dolzarbligini qo'ldan bermay kelyapti. Ana shular xususida Nargiza Bannopova shunday deydi. O'zbek adabiyotshunosligida o'ziga xos uslubga, poetik mahoratga ega bo'lgan O'lmas Umarbekov ijodi ma'lum bir yo'nalishda tadqiq qilingan bo'lib, uning hikoyalari, qissalari, dramalari bo'yicha ilmiy izlanishlar olib borilgan. Xususan filologiya fanlari doktori Sobir Mirvaliyev, Nazira Odilova, Gulchehra Abdullayevalarni alohida ta'kidlab o'tish joiz. Nazira Odilovaning 1997-yilda himoya qilingan O'lmas Umarbekovning dramaturgiyasida ma'naviy axloqiy muammolar mavzusidagi nomzodlik dissertatsiyasi. Gulchehra Abdullayevaning 2007-yilda adib hikoyalari tadqiqotiga bag'ishlangan nomzodlik dissertatsiyasi samarasi o'laroq chop etilgan O'lmas Umarbekov hikoyalari monografiyasi adibning asarlari qiymatini yanada oshirgan deyish mumkin. Bundan tashqari O'zbekiston qahramoni Said Ahmad o'zining Kiprikda qolgan tong nomli qissasini O'lmas Umarbekovga bag'ishlab yozgan. Filologiya fanlari doktori Ozod Sharafiddinovning Hayot haqiqati va sxematizm inersiyasi nomli maqolasi O'lmas Umarbekovning Damir Usmonovning Ikki bahori nomi ostidagi qissasining tahlil va tanqidiga bag'ishlangan edi. O'lmas Umarbekov ijodini o'rganish davom etib kelayotgan bo'lishiga qaramasdan, hali adibning asarlariga yetarlicha baho berilgani yo'q. Sababi uning ijodining o'rganilmagan obyektlari talaygina. Bugun biz betakror asarlari bilan xalqimiz qalbidan o'rin olgan, milliy adabiyotimizda o'z nomi va yorug' ijod yo'liga ega bo'lgan atoqli adib, O'zbekiston xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekov shaxsi ma'naviy meros xususida so'z yuritdik. O'zbek kinosi va teatr san'atining rivojiga ham salmoqli hissa qo'sha olgan zabardast ijodkor hayot bo'lganlarida shu kunlarda muborak 90 yoshni qarshi olgan bo'lar edilar. Ulardan qolgan xalqchil va hayotiy asarlar hali uzoq davrlar osha kitobxonlar uchun sevimli bo'lib, ma'naviy meros yangliq qadri baland sanalishiga shubha yo'q. Eshitirishimizda qimmatli mulohazalar bilan ishtirok etgan yosh olima, tadqiqotchi Nargiza Bannopovaga minnatdorlik bildirgan holda ilmiy va kasbiy faoliyatida muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Adabiyotga shaydolik sizni tark etmasin. Adabiyot gulshani.